yadro urushiga tayyorgarlik ishlari qayerda olib borilgan? 100 dan ortiq atom portlashlari o'tkazilgan maydon qanday ko'rinishga ega? Odamlar o'zlarini apokalipsisdan keyingi olamda yurgandek his qilishlari uchun qaysi joyni albatta borib ko'rishlari kerak? Ularning barchasi haqida Welcome to Kazakhstan loyihasining yangi sonida tomosha qiling. Территория Семипалатинск. Семипалатинск ядровый сынов полигоны худуды 18,5 мин квадрат километрын тәшкил етеді. Тәжірібе майданы оның ең кәтті қысмы емес, амма әнчегіне қызықарлы жой. Бұ ерді портлашар әмәлге ашырылмайотганыға 30 елден ашты. Вақт өтші білен, сәйяхлік юнайшылары пайда болды. Бұ Welcome to Kazakhstan лайхасы. Мен Закыржан Мамлютов мән. Келін, дүния қарашыны кең айтырамыз. Aslida poligon hududida 3 ta viloyat o'rtasida joylashgan. Lekin bu yerda poligon borligini bildiruvchi hech qanday belgini topolmaysiz. Poligon o'z qonunlari bilan yashaydi. Yaxshi yo'llar juda oz. Ularning o'rniga ko'proq yo'nalishlar mavjud. O'zingizni xuddi allaqanday apokalipsisdan keyingi dunyo haqidagi filmlarga tushib qolgandek sezasiz. Telefon ishlamaydi. Atrofda tirik jon yo'q. Faqat tap-taqir maydon yastanib yotibdi. Kurchatovdan 100 km uzoqlikda bizni inson qo'li bilan yaratilgan birinchi mahalliy diqqatga sazovor joy kutayapti. За моей спиной, казалось бы, обычное озеро. Менің ортымдағы көл гөйе оддай сөйлі. Одатты көлге оқшап көрінеді. Әсіде есі, бұ 1965 елдегі ядро портлашыдан хасыл болген чүкірлік. Мәскүр көл атом көл деп аталады. Радиация нұрлары мейордан ашкен, амма үнчәлі көп емес. Саяқлар бұ ерге сүрәтке түші үчін келшеді. Итак, мы находимся на площадке Балапан. Демек, біз хозыр 1004-й құдық яныдагі Балапан деп аталген майдончада тұрыпміз. Бұл Совет Итфағыда тіншілік мақсатларды өткізілген бірінші ер осы санауат атомы портлашы. Портлаш 1965 елінің январ ойды өткізілген. Оның күчі 140 килотоннаны тәшкіл еткен. 176 метр чүкірлікті құдық қазілген. Оныңға портлаушы моддалар жайлаштырылген. Кейін есі портлатылген. Нәтижеде диаметрі 500 метрден кәттароқ ба чүкірлігі 100 метрге яқыны тәшкіл етедіген чүкірлік хасыл болген. Бұ тәжірібенің birinci bosqichi edi. Sinovning ikkinchi bosqichida ushbu chuqurlik suv bilan to'ldirilgan. Bu yergacha kanal qazilib, u orqali Shag'an hamda Ashi suv daryolari suvi oqizib kelingan. Oqibatda mana shunday suv havzasi paydo bo'lgan. Bunday portlashlar mamlakatning qurg'oqchil mintaqalarida sun'iy suv havzalarini qurish maqsadida amalga oshirilgan. Ya'ni bular tinchlik maqsadlarida olib borilgan. Shuningdek, bu portlashlar sanoat maqsadlarida neft favvoralarini o'chirish, seysmik holatni zondlab tekshirish va sun'iy suv havzalarini qurish maqsadlarida amalga oshirilgan. Seysmozondirovaniye i vot sozdaniye iskusnykh vodoyomov. Yönelişimizin keyingi nuqtasi tajriba maydoni. Semipalatinsk sinov maydonchalaridan faqat mana shu yerda yer usti va yer osti portlashlari amalga oshirilgan. Qolgan maydonlar Degelyan, Sari Uzen, Axtanberlik, Balapandan faqat yer osti portlashlarida foydalanilgan. Biz radiatsiya nurlari me'yoridan oshgan hududga yaqinlashyapmiz. Shuning uchun barcha qoidalarga rioya qilgan holda maxsus himoya kiyimlarini kiyib olamiz. Men tayyorman. Yo'limizda davom etamiz. Mana, ko'ryapsizmi? Mayda toshlarning oldiga kelyapman. Rusayapti. Видишь, камешком подношу. Растет. В
Baxtimizga bir vaqtlar portlashlar markazi bo'lgan nuqtalarda tajriba maydonchasining 10dan 1dan kamroq qismida radiatsiya nurlanishi kam miqdorda oshgani kuzatiladi. Biz tajriba maydoni markazida P1 sinov maydonchasida turibmiz. Bu Sovet Ittifoqida 1949-yilning 29-avgustida aynan mana shu yerda birinchi yadro sinovi o'tkazilgani bilan mashhur. Portlash kuchi 22 kilotonnani tashkil etgan. Natijada unga katta bo'lmagan chuqurlik hosil bo'lgan. Gap shundaki, portlash yer ustida amalga oshirilgan. Bu yerda 30 metr balandlikda lift xo'jaligi bo'lgan po'lat ferma qurilgan. Keyinchalik u orqali qurilma yuqoriga ko'tarilib, portlatilgan. Shuningdek, bu yerda birinchi termoyadro sinovi, termoyadro bombasini portlatish ishlari amalga oshirilgan. Sovet Ittifoqining birinchi vodorod bombasi portlatilgan. Uning kuchi 1600 kilotonnani tashkil etgan. Taqqoslash uchun Yaponiyaning Hiroshima va Nagasaki shaharlariga tashlangan bombalar quvvati 20 kilotonnaga teng bo'lgan. На японские города Хиросима и Нагасаки их мощность равнялась 20 килотоннам. Yadro urushi oqibatlari to'g'risidagi o'yin ishqibozlari bu maydonlarda o'zini xuddi o'z uyidagidek his qiladi. Butun poligon hududi bo'ylab bomba panajoylari qurilgan. Ularga tushib, quyoshning jazirama issig'idan himoyalanish mumkin. Go'yo burchakdan dushmanlik ruhidagi allaqanday maxluq senga hamla qiladigandek tuyuladi. Biroq maxluqlar faqatgina kompyuter o'yinlarida bo'ladi. Semipalatinsk sinov poligonidagi bomba panajoylarida hech kim yo'q, faqat shamol tentirab yuribdi. Bunkerlar sizlanı na sovest. Bunkerlar o'ta mustahkam qilib qurilgan. Ularga hatto vaqt daxl qila olmagan. Aksariyat bomba panajoylar suvga to'lgan. Ularni batafsil tadqiq qilishning imkoni yo'q. Umuman olganda, tadqiq qilishning keragi ham yo'q. Buning ustiga, bu yer nihoyatda sovuq va qandaydir mayus ko'rinishga ega. Keyingi paytlarda oxir zamonga tenglashtirilgan yadro poligoni mavzusi kino san'ati ustalari va yozuvchilarni tobora ko'proq qiziqtira boshladi. Tirik jon yashamaydigan bu xudo qarqagan joyga ekskursiya uyushtirish odatiy holga aylanganiga ancha bo'lgan. Qozog'istonda Kurchatov shahri va tajriba maydoni katta sayyohlik salohiyatiga ega. Sovuq urush artefaktlarini biz yadroviy halokatni boshidan kechirayotgan olamda emas, balki tashlandiq poligonlarda ko'rayotganimiz ko'ngilga xotirjamlik beradi. Эти странные конструкции. Mana bu g'ayrioddiy konstruksiyalar gusaklar deb ataladi. Qachonlardir ular yordamida turli ko'rsatkichlar o'lchangan. Agar yuqoridan turib qaralsa, ular bari qandaydir nuqtadan halqa bo'lib tarqalayotganiga o'xshab ko'rinadi. Bu nuqta esa portlash markazi hisoblanadi. Gusaklar 3 turga bo'lingan: A, B va V. Olimlar ularni o'zaro Annushka, Bukashka va Verochka deb atashgan. Yana barcha gusaklarni birlashtirgan xandaqlarni farqlash mumkin. Bukashka bilan Verochka haqiqiy binolar, Annushka esa konstruksiyaning akula suzgichiga o'xshash qattiq qirrasi. Tajriba maydonidagi oxirgi sinov 1962-yilda o'tkazilgan va shundan beri gusaklar bekor turibdi. Одна из достопримечательностей Sinov hududining diqqatga sazovor joylaridan biri tratil, ya'ni kuchli portlovchi moddalar ko'li. Bu portlash natijasida hosil bo'lgan, lekin atom sinovlari natijasida emas. Gap shundaki, 60-yillarda yadro sinovlarini o'tkazishga moratoriy joriy etilgandi. Shuning uchun tajribalar tratil bilan o'tkazilgan. Ko'l 100 tonna keladigan shunday modda portlatilishi natijasida hosil bo'lgan. Poligonda oxirgi sinov 1989-yilda o'tkazilgan. 1991-yilning 29-avgustida esa poligon Qozog'iston SSR prezidenti Nursulton Abishevich Nazarboyev farmoni bilan butunlay yopilgan. Aynan shu kundan e'tiboran Semipalatinsk poligonida dahshatli qurol sinoviga barham berilgan. Tarixning yangi tinchlik sahifasi ochilgan. В
Сегодня нам сложно понять. Bugün biz üçün yadroviy qurollanış poygası dövrünün dahşatli keçimlerini düşünüş qiyin. Fakat Semipalatinsk yadroviy sınav poligonidagi tinch osmon ostida sayyohlar oqimini tobora ko'proq jalb etayotgan tajriba maydoni kabi joylargina o'sha dolg'ali yillarni eslatib turadi.